Demek Karayla, dersimizi bana başlayınız. Bugünkü dersimiz oşa class ve obyektler ve object referenslar boyunca boladı. Demek bir oktamana siz misal için bir klasiniz var. Farz kılın person degen. Ve siz bir instance'ını yaratmaksız. Demek bunun için ne maklasız? Class nomini yazasız ve variable name'ini yazasız ve teng koyup durup new person kılsanız mana şu default constructor orkalı hatıradan memory'dan kançadır joy ajratıladı. Mana şu yerden başlap bir yokkaça neçidir joy ajratıladı. Ve men bu variable'ge oşa başlangıç adresi beriladı. Referansı hatıradaki adresi. Ve siz ikinci obyektini yaratsanız misal için person deyip durup misal için p2 deyip durup misal için new person kılsanız demek ne makladı oşa kançadır joy unga ajratıladı ben bir tam başla ve ben bu ten kılıp koysanız bana bunun adresi ne bo'ladi? 101. Nimada joylashgan bo'ladi? 101. Adresda joylashgan mana bu xotiradagi ma'lumot bu P2 ga tegishli bo'ladi. Endi P2 ga misol uchun P2 ga teng deb turib Sally deb qo'ysangiz misol uchun Sally Maşı P2 teng Sally deyip koysanız. Demek hazır biz ne dedik? P2'ge Sally'nin adresini verdik. Doğru mu? Yani P2'ge Sally'nin adresi kattı 97. Bungem 97 ne oldu? Assign oldu. Doğru mu? Şimdi ben bitti. Bu bana karın. Bu joy ajratıldı diye new kılıp. New kılıp ajratıldı. Lekin bunu bana bu P2'da hiç nime hazır kalmadı. Bu unassigned bu kaldı. Doğru mu? Bu uju unassigned bu gen payeti ya mesela null kıymet bu gen payeti ben bunge P2 oranı gen null deyip koysanız maşu garbage collector için уже eligible boladı. Collected boluş için. Yani garbage collector bunu tozalab tashlash uchun da'vogar bo'ladi. Yani o'shanga bunu referensi bo'lmagan uchun biroz vaqtdan keyin bunu tozalab tashlaydi deb bu yoqqa уже yana boshqa datalarni yozish mumkin bo'lishi uchun. Bunu referans bulmayan için bu bir yok derece atılgan joyga bir yok ucu tozalanıp taşaladı. Yani CVM oşa garbage collector kol bu yampaydı bir yok tozalanadı. Hop şu yer geçe saval var mı? Tak. Almaz, Mahmut, Abdurrahim, İslam. Şunarlı mı şu yürü geçer? Ha, Yürü. çınarlı. Çınarlı. Soru yok. Ha, sorun yok ha? Yok. Evet, Bir tane sorarsan bakalım. Olur. Bu arada hazır biz özgür uçuyla bu dengi abiklerini saklıyorken de referans için hatırladı kaçı cajetledi ve kim Sally'ni yani P2'ni Sally'de tengle koyganızdı. Bu arada hazır referans kopya kıyık şuna kalın. Ha. Joyjratçı sizni ichkaridagi nimalaringizga qarab o'sha demak o'sha ichida qancha ma'lumot bo'ladigan bo'lsa to'g'rimi? Shu bo'yicha ajratiladi. Demak, qanchadir misol uchun ichida nechidir parametr bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Qaysi type'larga qarab, misol uchun ichida siz uni bilmayman misol uchun
string saqlashingiz mumkin, yo bo'lmasam date saqlashingiz mumkin va hokazo narsalarni saqlashingiz mumkin, to'g'rimi? O'shandan kelib chiqib, o'sha bu joy qanchadir ajratiladi. Bu aslida juda sodda til bilan tushuntirilgan bu yerda, hammasi podryad saqlanadi deb. Aslida memory, o'sha heap juda murakkab strukturaga ega. Buni o'sha az uzr so'rayman. Masht Telegram yok koymazam falan diyor. Hop, demek içide mana qarang, klassingiz içide man boshida nechadir nimalar bor bun, doğru mu? Hazır. Demek, ben fillerini görüyorsunuz mu? Maydanlık. Bir neşte filler var. Ben şimdi en bağlık bu, doğru mu? Lekin bunlar hammasi bitta memory'da, bitta joyda o'sha saqlanmagani bilan, hammasi har xil joyda saqlanishi mumkin bo'lgan bilan, demak, buni boshi bo'ladi o'sha. Bu mana shu car degan narsaga boshlang'ich, o'sha reference deydi, joyi boshlang'ich nuqtasi nima qilib ketiladi. Lekin buni ichida misol uchun faraz qiling, adres degan ham narsa bor, to'g'rimi? Murakkab anu. Ya'ni buni ichida yana klasslari bo'lishi mumkin-ku, adres bo'lishi mumkin, yo masalan full name bo'lishi mumkin, yo boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Ya'ni obyektlar bo'lishi mumkin. Hozir ko'ramiz misollarda. Unda uje hammasi har joyda saqlanadi obyektlar, lekin referensi berib ketiladi faqat. Tushunarlimi? Demak, buni yaratayotganingizda siz mana bu qatorni yozishingiz bilan boshlang'ich referensi mana berib ketilar ekan. Tushunarlimi? Almasbek tushundingizmi? Tushundim. Xo'p, qarang. Endi demak, mana bu narsalar yana takrorlanyapti. Bu demak, obyekt nima, klass nima, referens nima, tushundik, to'g'rimi? Yana bir marta tushuntirilyapti. Demak, mana bu klass degani bu blueprint ekan bu. Blueprint, ya'ni bu template, bu house konkretni instance, bu adresi esa katta joylashgan, bu memory reference. Demak, sizni ko'rsatib turibdi aynan xotirani qayerda joylashgani. Demak, bu mana konkretni sizning uyingiz bo'lishi mumkin, yoki meni uyim bo'lishi mumkin. House deganda umumiy bir abstrakt tushuncha ko'z oldingizga keladi, to'g'rimi? Uy deganda, house deganda, yoki flat deganda, bilmayman. Lekin umumiy tushuncha keladi. Lekin mana shu hozir men o'tirgan uy bu meni uyim bu, to'g'rimi? Bu konkretni instance bu, obyekt bu. Siz o'tirganingiz sizi konkret nimangiz, lekin hammasi bu uy, o'sha uy degan tushuncha bu klass, общий template, tushunarlimi? Demak, adresi bu xotiradagi referensi ekan. Mana shu tushunchalarni tushungan bo'lsangiz, demak, biz hozir ekranni reshare qilaman, misollarda ko'ramiz bu narsalarni. Hamma o'zini, demak, nimasini kompyuter bo'ladigan bo'lsa, havolish mumkin, xohlasa yozib parallelni yozish mumkin. Mani ekranim ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. Qaranglar, demak, mana mana shu yerda hozir misollarda ko'rishni boshlaymiz. Mana lesson 4 degan package ochib oldim. Uni ichida o'sha klass ochdim, student degan. Demak, student degan klass ochdik. Bu yerda demak, buni fildlarni berishni boshlaymiz, to'g'rimi? Hozirgi misolda ko'rsatilgandagidek. Demak, klassni, demak, o'sha
propertileri kompüter misal kod yaptı. Private'da berip ketiladi. Bu nimalarni, type'larni keyin alohida dars bor, tushuntiramiz bunu. Demek OOP'ni OOP'ga kirgan paytda. Hozircha osha bu bling osha klassda mana bu propertileri fieldlari demek mana shu private'da berip ketiladi. Çünkü bu tashqaridan ko'rinmasligi uchun demek safety uchun osha security nuqtai nazardan mana shu private scope'da berib ketiladi. Demek bu yoqda keling misol uchun long deymiz. ID'si bo'lsin, demek studentni ID'si bo'lsin. Keyin demek keyingi field'da bo'lsin, private string bo'lsin misol uchun first name bo'lsin. First name. Ta kengisi bo'lsin. Middle. Va keyingi fieldda bo'lsin, last name bo'lsin. Mana bu narsani bilsa kerak, demak, yana bir aytib ketamiz. Klasslar, ya'ni bu Java convention'ga ko'ra klasslar Java'da klasslar katta harf bilan yoziladi. Boshi katta harf bilan boshlanadi. Keyin field name'lar boshi kichik harf bilan boshlanadi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, lower case bilan boshlanadi. Lower case bilan. Method name'lar ham shunaqa. Method name'lar ham kichik harf bilan boshlanadi. Bir nechta o'sha so'zdan iborat bo'ladigan bo'lsa, bu qanaqa bo'ladi? Camel case ishlatiladi, doğru mu? Klassga. Misol uchun student data bo'ladigan bo'lsa, student data. Ana mabunaqa. Demak, ikkinchi so'zni boshi katta harf bilan yozib ketiladi. Mabunaqa qilib ketilmaydi o'sha. Ya'ni kichik harf bilan yozib ketilmaydi. Buna qilib keta olmaysiz. Mana o'zi aytadi, mana tagga chizib qo'ydim, mana buna qila olmaysiz. Yoki boshini ham buna qilib keta olmaysiz. Kichik harf bilan bera olmaysiz. Tushunarlimi? Bunaqa mumkin emas. Hop. Demak, mana Shift F6ni bossangizlar, bu birdaniga o'sha ishlatilgan joyni ham birdaniga o'zgartiradi. Hamma joyda bittada o'zgartirishingiz mumkin. Mana student ishlatilgan joyi ham nomini bittada o'zgartirish mumkin. Xo'p, qarang. Endi yana nima fieldlar bo'lishi mumkin? Misol uchun bo'lishi mumkin date of birth bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Demak, bunu local date orqali berib ketsak bo'ladi. Dob deb ketamiz, misol uchun qisqartmasini olib. Keyin yana misol uchun bo'lishi mumkin adresi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Stringda. Mana mana shu fieldlari bo'lsin. Faras qilaylik. Endi buni konstruktorni yarataylik, qarang. Konstruktorni yaratamiz. Mana alt insert'ı bassayız özü çıkadı. Maşit'ten ideyanı özde generate kılışınız mümkün. Asan yine. Bir yerde oşa fillerini talihsiz. Kaysiler konstruktörge demek boluşunu parametrede kelişini. Demek taşkardan keledigen parametreler mambular. Taşkardan keledigen parametreler bular. Va o'sha tashqaridan kelgan narsani olib nima qiladi? Ichkaridagiga mana bu klassning ichidagilarga nima qiladi? Set qiladi. Mana bu this keywordi, demak, klassning ichidagi
memberlarga murojaat etish uchun ishlatiladi. U bo'lishi mumkin, field bo'lishi mumkin, metod bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Demak, hozir mana qarang, student degan klassni demak e'lon qildik, uni fillarni yozdik, define qildik va bitta konstruktorni yaratdik. Endi keling shuni ko'ramiz. Mana shuni bir ishlatib ko'ramiz bu yoqda. Demak, demo degan klass yarataman. Buni o'sha demonstrate qilish uchun, demak, mana bu main metodda demak, nima qilib ko'ramiz buni? Main metodda mana shuni o'sha klassning instance'ini yaratib ko'ramiz. Demak, bu student klassning men instance'ini yaratmoqchiman bu yoqda, ya'ni ishlatmoqchiman. Siz yozgan kodni klientlar ishlatadi, to'g'rimi? O'sha biror bir new qilib yaratadi, ya'ni o'shani instance'ini. Uning uchun nima qilamiz? Bu yoqda o'sha main metod ichida chaqiradi biror bir. Hop, student deylik. Mana student misol uchun S1 deylik. Teng new. Demak, mana qarasangiz, konstruktorga nimalarni so'rayapti? Parametrlarni berishni so'rayapti. Mana shuni yozishimiz bilan mana buni ichida berishingiz kerak bo'lgan parametrlarni aytyapti. Yozishimiz kerak bo'lgan. Buni qarang, mana bu narsani yozmaganingiz dedi, mana bu narsa yo'q bo'lgan dedi. Bunga nima qilmasdi mana? Hech farq yo'q edi mana instance'ini, ya'ni уже nima qildi? New keyword orqali yaratish mumkin edi. Lekin bizda konstruktor mana aniqlashingiz bilan default constructor override bo'ladi. Demak, уже siz buni bermasdan keta olmaysiz. Agar uni qilmoqchi bo'lsangiz, u default constructorni ham explicitly nima qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi? Ko'rsatib qo'yishingiz kerak bo'ladi mana. Addelni ko'rsatib qo'ydim, undan keyin mana janjal qilmayapti. Ya'ni buni qilib yaratib qo'yishingiz mumkin. Addelni ikkita konstruktorni ham ko'rsatdingiz. Shundan keyin mumkin bo'ladi. Agarda bu konstruktorni ko'rsatmasangiz, addelni bu yoqda, demak, ha, tushunadi bu. Menda bitta konstruktor bor deydi. Men mana shu nima deydi buni? Mana shu signature bo'yicha yaratishim kerak ekan dedim. Bu yoqqa, demak, yozasiz. Nimani yozasiz? ID'sini yozasiz, misol uchun 1 L deysiz. Uzr, 1 L. Keyin first name, misol uchun Ali bo'lsin. Keyin middle name, misol uchun Vali. O'g'li bo'lsin. Hop, keyingisi o'tkir aka, darsdaman, darsda. Telko boraman o'zim. Uzr, so'rayman. Так, last name demak, misol uchun Ani bo'lsin. Aniyev bo'lsin va keyingi parametr nima bizda? Tug'ilgan yili, tug'ilgan sanasi, to'g'rimi? Tug'ilgan date. Bunga local date of deb turib berib kelsa bo'ladi mana. Birinchi year keladi, misol uchun 2001 virgul
keyin months misol uchun 11-oy virgül 27-chislom misol uchun va keyingisi adresi. Adresi misol uchun bo'lsin su misol uchun bu 1,11 bilmiyorum misol uchun tiri 15 bo'lsin. Bu adresini yazdık ya. Demek bana iki de bitta nima yarattık. Studentin instance'ını yarattık. Demek ikincisini hem yaratamız. Ana hatıradan hazır. Yanlar durursun. Hatıradan hazır. Mana şu iki de student için joy ajratıldı kançadır. Ve bu kayırdadır turptu. Kayısıdır adreste. Bu bitti adreste turptu. Bu ikinci adreste turptu. S1, S2 bu mana bu narsanın referansı mamunga beriladi. Bu S1 biladi. Kaysi hatıranın kaysi joyda turganini. S2 biladi. Hatıranın bu kaysi joyda turganini. Tushunarlik mi? Mamuna qilib kelsangiz ham bo'lardi, misol uchun ham. Mamuna qilib kelsangiz ham bo'lardi, lekin bu nima bu? Bu prosto nimani yaratadi? Studentni, bu ham studentni yaratadi ikkinchisini, lekin buni ishlatib bilmaymiz biz. Biz buni konkretni ishlatishimiz kerak, to'g'rimi? O'sha variable ga berib, uni nimadir operatsiyalar bajarishingiz mumkin. Misol uchun solishtirishingiz mumkin buni cout S1 nima deyman buni? Mana buna qilib tekshira olamanmi buni? Qanaqa tekshirish kerak buni, Olmasbek? Mana shunaqa tekshirsam bo'ladimi? Referensini tekshirasiz agar buna qiladigan bo'lsangiz. Ha, bu hozir mana qarang, men bu hozir ichi bir xil, ichi bir xil. Buni ham ichi bir xil. Bu demak, hozir nima chiqadi bu? False chiqadi, to'g'rimi? False chiqadi, shunaqami? Shunaqa. Aha, to'g'ri aytdingiz. Demak, bu referensga tekshiradi, to'ppa-to'g'ri. Bularni referens aytdik, ikkalasi ikki xil joyda joylashgan dedik, to'g'rimi? Buni to'g'ri solishtirish uchun nima qilishim kerak? Compare. Equals ishlatadigan bo'lsangiz, object klassini equalsini topib. Equals bilan demak tekshirishimiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? Endi hozir bu nima chiqadi? Mana shu hozir true chiqadimi endi bu? Olmasbek, sizga savol. Bu true chiqarish kerak. Nima uchun? Ichidagi qiymatlari bir xil. Так, savolni beraman Gulmiraga, misol uchun nima chiqadi? Hamma o'zini variantini aytsin. Nima chiqadi? Xohlasangizlar chatga yozinglar, nima gaplash noqulay bo'lsa sizlarga. True chiqadi. Так, yaxshi. Mahmudbek, siz ham yozing. Hamma yozsin o'zini variantini. Hamma javob bersa, mana shu esda qoladi-da, bo'lmasa mana bu oddiychasiga o'tib ketursa esda qolmaydi narsalar. Mana shu важный narsalarga bitta bir IELTS-ga qatnaganimda bitta o'qituvchim bo'lardi, noodatiy bir usullar bilan nima qilib ketardi. Xotirada o'shanda esda qolar ekan-da. Ya'ni doktor, hozir false chiqmaydimi yana qaytadan? Biz equals'ni override qilganimiz yo'q, ichidagini tekshirish bo'yicha. Agar super superni bilan object nozinkin chaqiradigan bo'lsa, yo'q. Avcha false chiqadi menga. Ana yoshing, endi o'zingizga keldingiz. Demak, hozir nima ekan bu? Hozir mana ishlatib ko'ramiz. False chiqadi bu rostdan. False chiqdi. Chunki biz buni override qilmadik. Ya'ni bu otasini
otasini equalsini chaqiryapti bu men bu. Bu otasiniki nima edi? Object degan klassida unda reference ga tekshirardi, to'g'rimi? Ya'ni referenslarni tekshiradi u ikkitalik nima bilan. O'shaning uchun biz buni nima qilishimiz kerak? Mana bu yerda override qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana kompyuterim sal qotyapti. Mana alt demak, alt insertni bosadigan bo'lsangiz, mana mana bu yerda equals bilan hash code ikkalasi obязательно birgalikda keladi. Buni biz override qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, override qilishdan mana bu yerda fieldlarni tanlashingiz kerak bo'ladi. Fieldlari. Demak, keling misol uchun hammasini tanlayman misol uchun. Hozircha. Mana keyin sizlarga savolam beramiz. Xo'p. Demak, mana override qildim, ya'ni ikkita metodini equals bilan hash code'ni men override qildim. Bu nima deyapti mana? Qisqasi buni ichi bilan to'liq tanishib chiqamiz. Hali mana bu mana referensga solishtiryapti. Referensi bitta joyda bo'ladigan bo'lsa deyapti. Mana bu kelgan obyekt, berib yuborilgan. Mana bu ichidagiga. Сразу true qaytardi. True'ni return qilib yuborur deyapti. Bir xil narsa bo'lgan bo'lsa deyapti. Dalshi o'tib o'tirma deyapti. Yoki bo'lmasam instance'iga instance'ini o'sha student'ni instance bo'lmaydigan bo'lsa deyapti. False qilib qaytarib yubor deyapti. Ya'ni boshqa narsalar. Chunki student bilan misol uchun anu teng bo'la olmaydi-ku. Haligi misol uchun cat degan klassni instance misol uchun boshqa bo'ladi, to'g'rimi? Chunki solishtirib o'tirish ham kerak yo'q deyapti. Va mana bu va oxirgisi bu yoqqa o'tsa уже field ma field nima qilyapti buni? Fieldlar bo'yicha o'sha solishtirib chiqyapti. Objects degan object emas bu. Objects degan klassni equalsini chaqirib solishtirib chiqyapti. Hamma fieldlari teng bo'lsa deyapti. Hamma fieldlari teng bo'lsa undan keyin o'sha obyektni aytishimiz mumkin deyapti. O'sha obyektni aytishimiz mumkin deyapti teng deb. Ya'ni buni endi ishlatadigan bo'lsak true qaytarishingiz mumkin deyapti. Demak, mana true chiqdi. Endi qarang, student 3 ni yarataman. Bu student 3. Misol siz applicationingiz bor, programmangiz bor mana. Ali Vali, Ali Ali hammasi Vali mana shunaqa. Lekin uni yana bir ikkinchi uy bor. Misol uchun oldinmi, misol uchun eski qanaqadir joyda, misol uchun u qorasu 2 dagi adresi kiritib ketilgan. Qorasu 2 dagi adresi kiritilib ketilgan misol uchun. U 21-chi uyda yashardi misol uchun. 22-chi uyda. Xo'p. Va buni mana bu yerda student 1 bilan student 3 tekshiradigan bo'lsam hozir nima deydi bu? Yo, bu student 2, student 1 bilan student 3 nima deb chiqaradi? True deb chiqaradimi yo false mi? False. False. Nima uchun? Referenslar har xil ekan. Ikkalasi ikki xil joyda turibdi degan. Ma'lumotda chunki 3-sini o'zi override qilmaydi. Так, bizga Mahmud javob bersinlar. False chiqadi. Nima uchun? Chunki memory da bir xil joyda emas. Hop, memory da mana bu ikkalasi ham bir xil joyda emas-ku. U is override qilmadik. Mana men bu siz javobingiz bo'yicha bu ikkalasi ham xotirada new qilib yaratilgan 2 marta. Xotirada ikkisi 2 xil joyda, lekin true chiqyapti-ku bu. Mana bu nima deb javob berasiz Mahmud? Kim javob beradi yoki? Istam javob bering.
Hop, birinchi bilan ikkinchi holatda ikkalasida bize override qilganimiz uchun ularning referenslar bir xilni qarayapti, shuning uchun true chiqardi. Agar S1 bilan S3 solishtirilganda false deb chiqadi, chunki biz S3 ni student classda hali override qilmadik, shuning uchun. O'shaning uchun referenslarni har xil chiqaryapti. Tak, to'g'ri javob berdilarmi bular? Kim javob beradi? Kim to'g'rilaydilar? Yana kim qo'shimcha olmas javob berasizmi? Peki, biz şu klas için equals'a override koyduk. Bu maydanlarını tekşirdi ve oharda karasu bilen karasu 2 bölü 2 kıl kıymet bu yani için false buldu. Topa doğru. Karın. Demek, mana bu mana. Biz hazır. Mana bu student klasının içi de equals'ını override kıldık mı? Referens bo'yicha gap so'z bo'lishi mumkin emas. U endi override qilingandan keyin referens bo'yicha tekshirmaydi. Referens qachon obyekt klassi ichidagi otasiniki referens bo'yicha tekshiradi. Biz uni override qildik. Ya'ni bola child klassida, ya'ni child klassida aytdik, bu student uni x ni ko'rsatdik biz. Hamma fildlari teng bo'lsagina dedik. O'shanda dedik, true qaytar dedik. Ya'ni hamma fildlari teng bo'ladi bular rostdan ham. Hamma fildi teng-ku mana, to'g'rimi? Mana teng chiqadi hozir. Qo'yib chiqyapti, qo'ydi. Hammasi mana teng-ku mana. Mana bu bilan, bu qator bilan, mana bu qator 1. Hamma fildlari mana teng bu. Bironta farq yo'q. O'shaning uchun reference bo'yicha emas bu. Hamma fillar bo'yicha tekshiradi. O'shaning uchun bu equals, mana bu narsa equal chiqyapti, true chiqyapti. Tak, bu S1 bilan S2 bo'yicha savol yo'qmi hech kimda? Gulmira, tushundingizmi? Iloji bo'lsa, mute gapirgan paytda mute'ni yechib keyin gaplashsangizlar, ovozlaringizni eshitmayapman. Mayli, davom etamiz, qarang. Hammaga tushunarli bo'lsa, endi S3 ga o'tamiz. S3. Xo'p, buni ochdik. Mana, S1 bilan S3 ni solishtiryapti. Buni qarasangiz, S1 manbetigacha bir xil bu hammasi. Mana, S3 ni yoniga chiqarib qo'yaylik tepaga. Mana S3'ni yoniga solishtirish uchun, ko'rinish uchun mana bir xil. Oxirda lekin nima qilyapti bu? Oxirda farq qilyapti, qatida 1 bilan 2sida ambitlarda, to'g'rimi? 2 xil string bu. Demak, 2 xil string bo'lgandan keyin bu non equal bu, ya'ni 3-chi fieldda men bu yerda fail bo'ladi. Men bu yerda adresda solishtirganda false chiqadi. Men bu yergacha true qilib bo'lib keldi-da, end bo'lgan uchun nima qiladi? False chiqadi. Общий nimani? Men bu expressionni valuesi return bo'ladi, false bo'lib. Chunki mana hammasi true bo'lgan bilan bitta ichida o'sha nimasi bo'lsa, false bo'lsa, общий nima anov bo'ladi, false bo'ladi. Bu mantiqiy amallarni bularni bilsangizlar kerak. O'sha diskret matematikada o'tadi. Misol uchun ko'paytiruv deb qaraladi, to'g'rimi bu? Mantiqiy end belgisi. Xo'p. Bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi mana buni ishlatamiz. Bunda shu sababdan bu false chiqar ekan. Tushundikmi shu yergacha? Kim tushunmagan bo'lsa so'rasin. Abdurahim nimadir demoqchimisiz? Tushundim. Menda bir savol bor edi. Labbay. Mana bu yerda local.d.off qilib yozganimizda u bizga reference toifa qaytaradimi?
Ha. Equals'ni override qilganda, ya'ni intellij agentni o'zi object equals qilib shuni tekshirib ketgan, reference bo'yicha tekshirganmi, unga ham qiymati bo'yicha tekshiraman deganmi? Bu bularni qiymat bo'yicha tekshiradi. Qiymat bo'yicha. Так, mana bu datelar o'zi отдельный tema hisoblanadi aslida. Java date Java'da date bu katta topikda bu. Mayli, bu bunga kiriladi ichiga, lekin bu hozirgi savolingiz bo'yicha shu. Xo'p. Bu yergacha boshqa savol bormi biror? Endi bo'lmaydigan bo'lsa, davom etamiz. Qarang endi. Endi qarang, mana shu narsa to'g'rimi? Misol uchun, hozir mana shu logika to'g'rimi? Mana shu equal likka tekshirish. Bu как будто qarang, mana S1 plus 2 mana bu Ali bu o'sha Ali bu, lekin boshqa joyda yashagan uchun bu boshqa odam bu deyapti-da. Lekin aslida unaqa bo'lmaydi-ku. Siz logikani to'g'ri qilishingiz kerak programma yozganda. Misol uchun o'sha Anvar Madrinov desa bilish kerak bu mani uyim imindan o'sha qora suvda bo'lish shart emas-ku, to'g'rimi? Men o'sha Yunusobodda ham yashashim mumkin, lekin o'sha Anvar bo'lishim mumkin, to'g'rimi? Lekin faqat ismim Anvar bo'lsa, o'sha manligimi identify qilib bo'ladimi? Qaysi parametrlar bu yerda anu ma'nogiga, ya'ni anu taroziga bosadigan, to'g'ri nima qiladigan? Adresim ma'nogiga emas, to'g'rimi? Menimcha ID bo'lsa kerak. Ha, demak ID unaqa desangiz, ID to'g'ri bitta tableda bo'ladigan bo'lsa, u nima? Lekin u har xil, bu misol uchun bitta tableda kelgan bo'lsa, misol uchun faraz qilaylik. Ana qachon tursam ekan, ID misol uchun faraz qiling. Shunaqa case'lar bo'ladi, misol uchun hozir bu yerda to'g'ri ID bo'yicha, lekin ikki xil misol uchun ana bo'lishi mumkin, ikki xil tushuncha, lekin ikkita xil klassni solishtirishingiz kerak bo'lib qolsa, misol uchun student bilan student yo, klass nima hozir? ID misol uchun bu o'zgarishi mumkin bo'lgan nima deb u? Misol uchun men buni o'chirib tashab boshqatdan boshqa ID bilan kiritilgan bo'lsa-chi? Faraz qiling, 10-chi ID'da ham xuddi shu narsa turibdi-da, misol uchun duplicate bo'lib ketgan. Misol uchun ikki marta kiritildi, misol uchun sistemada validatsiya yo'q. Lekin hozir mana shu 10-chi ID bilan bu oz ID'ga bog'lab qo'ysangiz ham to'g'ri bo'ladi deb hisoblaysizmi? Unaqa desa, har qanday holatda bo'lib ketib qolishi mumkin-da u xatolar. Uchun familiyani qaysidir qismga qo'shilib ketishi mumkin yoki block date qanaqadir o'zgarish bo'lishi mumkin. Yana lekin bu ID odatda nima qilish to'g'ri emas-da, bu o'zgi texnikki narsa-da bu. Ertaga men har xil sistemalarda har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun sizni nimangizda, misol uchun sizda student degan narsa bo'lsa, misol uchun yana bitta applicationda bo'lishi mumkin, misol uchun uni o'sha compare qilganda, demak mani anu qiymatgiga nimalarim bor o'sha. Bu ID'lar hamma sistemada har xil bo'lishi mumkin deb aytmoqchi bo'lganim. Demak, ismi ma'nogiga ismini olishimiz mumkin. Familiyasini olishimiz mumkin. Demak, o'sha otchество familiyasini olishingiz mumkin va tug'ilgan sanani olishingiz mumkin, to'g'rimi? Mana bu demak, tug'ilgan sanani olmasangiz, bir xil ismli, otchestvali va familiyalarli odamlar bo'lishi mumkin, bir necha, to'g'rimi? Bu uchalasi kombinatsiya composite nima bo'lgan bilan, composite bo'lgan bilan mana buni ham qo'shsangiz aniqroq bo'ladi. Va boshqa fil nimalarni olishingiz mumkin, misol uchun o'zgarmaydigan fillar, даже pasportini ham ola olmaysiz. Pasportini olsangiz ham to'g'ri bo'lmaydi, chunki pasport ma'lum bir vaqtdan keyin expire bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'shaning uchun shunaqa
fillarni to'g'ri tanlash kerak bo'ladi override qilgan payt. Keling, demak, mana buni to'g'rilab yozib qo'yamiz student klassning ichida. Demak, mana bu narsani boshqatdan override qilib qo'yamiz to'g'rilab. Mana equalsni demak, bizga demak first name, middle name, last name i date of birth kerak bo'lsin. Qolganlari ma'noga ega emas. O'shani next qilaman va buni anu qilaman. Override qildik mana. Adres hozir bu yerda bormi? Adres bar mı kirdim bizaga? Adres qo'shdik. Mana bular ha. First name. Demak, qarasangiz qaysilar kirdi? First name, middle name, last name va dob kirdi. Mana bular ham 4 tasi kirdi. Xo'p, qarang endi. Endi hozir nima chiqishini aytsin, hamma yozsin. Hozir mana buni print qiladigan bo'lsam, mana shu narsada nima chiqadi ekranga? Hamma yozsin. Chatga. Yo'qda 2 ta nima bor? Direct emas, общий yozuvinglar, общий. Hamma yozsin hamma iltimos. Abdurahim, Asadbek, Asadbek yozdimi? Asadbek, ya Almasbek yozinglar. Mash ko'ralik qanchalik tushundingizlar? Endi keyingi tushunchaga o'tamiz deb. Almasbek yozyapsizmi? Ko'rmayapman siz yozganingiz. Biza nimadan boshlaymiz? Abdurahimdan boshlaymiz. Abdurahim tushuntirib bersangiz. Xo'p, bunda ovozim yaxshi eshitilyapti? Ha, eshitilyapti. Nima deb belgiladingiz siz? Men ikkalasi ham true belgiladim. Chunki biz belgiladik. Tekshirishda, ya'ni bizga qiymat qaytarishda equals asosan first name, middle name, last name, local date orqali tekshiradi dedik. Bunda uchala obyektlar ham bir xil bo'lganligi uchun tengligi yana true qaytaradi deb belgiladim. Buni demak nechi qo'ysak ham bu yoqqa qaramaydi, to'g'rimi? Yo'q, buni farqi yo'q. Biz faqat shu belgilashda first name, middle name, last name, local date ga qarab bizga javob qaytaradi. Shuni belgilaganimiz uchun ikkalasi ham true chiqadi. Demak, buni aytyapti Abdurahim aytyapti. Mana shu obyektlarni solishtirganda deyapti hozir. Faqat mana shu yerdan oladi deyapti, solishtiradi deyapti. Mana familiyani deyapti, middle name, last name va dobni oladi deyapti. Date of birth. Mana bu ID'ni nimani olmaydilar deyaptilar. Demak, nimaga? Chunki bizga equals logikaga, equals logikaga deyaptilar. Faqat deyaptilar nimani qo'shdik? First name, middle name, last name va dobni qo'shdik deyapti. O'shaning uchun faqat shular bo'yicha tekshiramiz deyaptilar. Tekshiradi deyapti mana bu. Tushunarlimi? Bularni qo'shmaydi deyapti. Va bu to'g'ri. Demak, mana bu yerda true chiqadi.